Assalomu alaykum, hurmatli mebel orayimizning kuzatib boruvchilari. Bugun mebel orayimizga Toshkentdagi Nero firmasining tikar saluvchilari keldi hamda birgalikda syomkalarni olib bordik. Nero firmasidan shunday aksiyalar qilib o'tirgan ekan. Keling, Dilmurod Hasanovning o'zidan отзыв larni olsak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz bizlarning mebel orayimizga. Siz mebel orayimiz туралы не айта аласыз? Sizga mebellerimiz unadi ма? Qanday usunislaringiz bor, fikrlaringiz bor? Бұл жерде шахыр махыр мебельдер жоқ. Қарақалпақ халқына сапалы сапалы мебельдерні va arzon arzon baholarni, maza mebelni topsangiz bo'ladi. Qo'shimchasini bir договор etdik. Mebel sotib olsalar, biz подарка sini Neroni Toshkent qalasidan ikki xonali uy beradigan смеситель ni подарка etyapmiz. Bu buning aqchasi mebelga qo'shilmaydi, bu подарок, чисто подарок. Bunday aksiya bir oy bo'ladi. Asqib qolinglar, kelinglar. Bunday kartasi ishida chiqadi. Ikki xonalik uy, ikki xonalik joy Toshkent qalasida sizlarni sapali mebel bilan birga bo'ladi.